Assalomu alaykum Muvat video kanalining aziz kuzatuvchilari. Ayni kunlarda Muvat video studiyasi bir guruh ijodkorlar bilan hamkorlikda siz yoqtirgan va siz orziqib kutgan Qora Tirgul serialining 2-chi mavsumini suratga olishmoqda. Serialning yangi qismlari hademay hukmingizga havola etiladi. Assalomu alaykum Muvat video YouTube kanalining obunachilari, muxlislarimiz, hurmatlilar, yaxshimisizlar? Ayni paytda Qora Tirgul serialimizning 2-chi faslini syomka jarayonlaridamiz. Hozir bu yerda ustoz san'atkorlarimiz bor. Elimizga, xalqimizga tanilgan, sizlarga manzur bo'lgan, sizlarni qo'linglardan joy olgan birikta aktrisalarimiz ham shu yerda syomka jarayonlarida. Hozir tez kunda xudo xolasa efir yuzini ko'radi. Kutayotgan muxlislarimizga xudo xolasa bitta chiroyli mahsulot beramiz degan niyatdamiz. Barchalarga omad, sog'liq, yaxshilik tilayman. Yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin. Mana shunaqa yaxshi-yaxshi proyektlar, mahsulotlar sizlarga ilinishda biz ham charchamaylik. Sog' bo'ling. Xayolim joyida massa qildim ostim. To'g'ri yo'l tanlamadim, baxtimdan qochdim. Xilayu fitnalarga yuragimdan joy berdim. Nahotki qo'limdagi omadimni boy berdim. Nimalar yo'qotdim, nimalarni topdim. Orzularim yo'lini birdan ketin yopdim. Balki bu sunoma yoki taqdir peshona meni ado qilmasaydi shu kichkina xona qaytadimi hayotimga men yo'qotgan bahorlar aytadimi suyukligim qulog'imga izhorlar kulsam endi meni yig'latmanglar yerda yursam bas yashashni menga Kimligini hozirgi tek bilsaydim Ko'zlariga qarab turib yolg'onlarini ko'rsaydim Yaqin insonlarimni qadrimni yo'qotmasdim Ikki dunyo xiyonatning botqog'iga botmasdim Balki bu sinovman yoki taqdir peshona Meni ado qilmasaydi shu kichkina xona